Mana shu yerga tekis qilib tashlaysiz qonni bilan, shu yoriladigan tarafi bilan. Ha, tashlavering. Mana. Hech narsa bo'lgani yo'q. Bunda 70-80 gradusgacha chiqadi issiqligi. Газоблойni markasini oshirib beradi ancha bu сушилка lar. Bir xilgi газоблой larni mana shu barmoqda qattiq etsangiz, qo'l kiryapti. Bu burchakni uqalagan. Ana. Zo'r qilib qo'ying. Bo'ldi. Xo'p, полистроблогimizni narxlari 22 ming so'mdan bo'lyapti joyida. Bu yoqda газоблок narxi Farg'ona ichiga shu 20 kilometrgacha 18 ming so'mdan yetkazib beryapmiz. 20 kilometrgacha. Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar. Полистроблогimizni Akbarovodga jo'natyapmiz. 1200 ta заказ qilishgandi. Tayyorlar, mana oxiri где-то 1000 tacha ketdi. Jo'natyapmiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumanidan bo'lyapti. Bugun sizlarga газоблок hamda полистроблок narxlarini aytib o'tamiz. Bularni sifati va qattiqliklarini. Mana bu полистроблогimiz bo'ladi. Buni hozir sizlarga ko'pchilik baquvvatligiga shubha qilyapti. Sinab beramiz. Asha eng tevasiga chiqasiz. Qattiq joy qaysi? Mana shu yerda qattiq joy bo'lishi. Tevaga chiqavering. Mana shu yerga tekis qilib tashlaysiz qonni bilan, shu yoriladigan tarafi bilan. Ha, tashlavering. Mana. Hech narsa bo'lgani yo'q. Ana. Zo'r qilib qo'ying. Bo'ldi. Xo'p, полистроблогimizni narxlari 22 ming so'mdan bo'lyapti joyida. Bu yoqda газоблогimiz. Газоблогimiz ham xudo xohlasa двойной сушилка dan chiqqan. Сушилка da, bu сушилка mizda 12 soat turadi asosiy. Bunda 70-80 gradusgacha chiqadi issiqligi. Газоблойni markasini oshirib beradi ancha bu сушилка lar. Bir xilgi газоблой larni mana shu barmoqda qattiq etsangiz, qo'l kiryapti. Bu burchakni uqalaganda, bunday qilganda uqalanib uqalanib tushib ketyapti. Xudo xohlasa газоблой larimiz ham bitta baquvvat holatda. Размер lari mana. Bir xilda автомотрезка da kesilgan. Mana ustilarni zavod holatda turibdi. O'tda ham chiroyli. Mana. Burchaklarni qaranglar. Zo'r, go'zal holatda deydi-yu. Xuddi shunday mana holatlari. Размер lari 20 30 ga 60. Hozirda газоблогimizga ham, полистроблогimizga ham 10 kunlik заказ imiz bor. Uy qurmoqchi bo'lgan aka-ukalar ertaroq telefon qilib заранее заказ qilib qo'yasizlar. Заказ imiz ozgina ko'proq. Xo'p, газоблогimiz narxi Farg'ona ichiga shu 20 kilometrgacha 18 ming so'mdan yetkazib beryapmiz. 20 kilometrgacha. Manzil o'sha Farg'ona viloyat Toshloq tumanida. Kelib bemalol bunga mix qoqib ko'rasizlarmi, саморез qotirib ko'rasizlarmi, urib ko'rasizlarmi? Sinab olaverasizlar. Xo'p. Сушилка miz. Автомотрезка hozir kesamiz. Kesishni boshladi, bo'lmasam. Ancha qatib qoldi shekilli. Bittalar kesmasdilar-da. Mana shu holatda kesib beradi. Mana газоблок o'zi. Mo'layni ham qatib ketibdi. Bu сушилка miz 4 soat turadi, narigisida 12 soat turadi. Shuni hisobiga juda baquvvat bo'lib chiqadi gazobloklar. Ekranda nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.